22 avgust kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti, Qurolli kuchlar bosh qo'mondoni Islom Karimov Surxondaryo viloyatining Uzun va Sariosiyo tumanlariga yetib keldi. Shirin jonini xatarga qo'yib, dushman bilan olishayotgan yurt qalqonlariga otalarcha mehr bilan murojaat qilib, har bir zobitning umri uning uchun qanchalar aziz ekanini ta'kidladi. O'sha kun u askarlar bilan oliy qo'mondon bo'lib emas, balki farzandining hayoti uchun javobgar ota sifatida gaplashdi. Men agar yoshroq bo'lsam, agar men shuni ochiq aytaman. Men sizlarning safingizga kelib o'zim o'tirardim. Ana shu tepalik. Men prezident sifatida emas, ota sifatida sizlar bilan gaplashyapman. Sizlarni aziz hayotingiz menga kerak, vatanimizga kerak. Asranglar o'zingizni. Bizlar o'z zaminimizda jangni olib boryapmiz. Ular kelgindilar. Ular gazandilar. Nima qilishimiz kerak? Tarımar kılışımız gerek. Şunday kılışımız gerek ki brantası kolumuzdan çık gitmesin. Bolam bana şunday akval. Sana canın gerek menge, hayatın gerek. Teröristler kısa müddette yok kılındı. Halkın kursiga kalkan bulup duruyan sarhadımız pasporları ularının garaz niyetlerini yankip taşladı. Düşmanını yer bulan yeksan kıldılar. O'zbek askarlarining kuch qudratini nazarga ilmagan bu g'alamislar kichvorani xom sanaganliklarini tushunib ham ulgurishmadi. Xalqimiz baxtiga sarhadimiz lochillari g'alaba qildilar. Lekin jang talofatsiz bo'lmadi. Bu mardu maydonda bir qancha o'zbek yigitlari vatan uchun aziz jonini fido etdilar. Bu prezident uchun katta yo'qotish edi. O'z farzandidan ayrilgan ota singari uning yuragini og'riq ezardi. Xalqi va prezidenti uchun qilgan qasamyodiga sodiq qolgan bu mart o'g'lonlar orasida Bobur G'aniyev ham bor edi. Farzand dog'ida qaddi bukilgan qahramonning ona izori Munavvar opa prezidentga maktub yo'lladi. Islom Karimov bu maktubni Oliy Majlisda o'qib eshittirdi. Bosqinchilarga qarshi janglarda aziz farzandlardan judo bo'lgan matonatli bir onaxonning yozgan xatidan o'qib bermoqchiman. Oğlumga bergan oq sütimdan mingdan ming roziman. Uning yosh umri zoya ketmadi. Oğlum vatanni, xalqini himoya qilib jon fido etdi degan yurak so'zlari menga nihoyatda chuqur ta'sir qildi. Bizi onamiz, tuqqan onamiz, yana bizi onamiz bu vatanimiz. Vatanimizni kimdir bizning onamizni xafa qilsa, endi o'ylab ko'ringlar, biz qanday bularga oqibatda bo'lishimiz kerak. Vatan bizning ona bo'lgandan keyin bularga ham bizning onamizga qanday munosabatda bo'lgan bo'lsa, biz ularga ham xuddi shunday munosabatda bo'lamiz. Ular kuchvarani xom sanabdi. Ular nafaqat o'ylamasin, hattoki xom xayol surmasinki, O'zbekistonga kelib qandaydir O'zbekistonda o'zlarini qonunlarini yuritamiz, qandaydir betin narko biznesni qo'yamiz, tranzitni o'chirib o'tkazamiz degan xom xayollar ham bo'lmasin. Biz o'zimizni vatanimizni, o'zimizni mustaqil respublikamizni har doim himoya qilishga qurbimiz yetadi. Bizlar qurayotgan armiya qudratli armiya bo'ladi. Eng zamonaviy armiyalarni standartlariga mos keladigan kerak bo'lsa, ancha muncha aytalik, zo'ravonlarni aqlni kirgizishga qodir bo'lgan armiya bo'ladi degan fikrni men aniq shuni aytib, g'urur bilan aytmoqchiman. O'zbek xalqini mana shunday himoyachisi paydo bo'layapti.